biz keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jumladan ta'lim islohotlari orqali O'zbekistondagi yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladik. Biz har birimiz hayotda qanday muvaffaqiyat va natijalarga erishgan bo'lmasak, bu yutuqlarda sizlarning beqiyos hissangiz borligini doimo minnatdorlik bilan e'tirof etamiz. Shu bois mana shunday quvonchli kunda barcha shogirdlaringiz, butun xalqimiz nomidan sizlarga yuksak hurmat, ehtiromimiz, ezgu tilaklarimizni bildirib, chin dildan ta'zim qilamiz. O'zbekiston sharoitida bugundan boshlab eng hurmatli, e'zozli inson muallim, davlatimiz taqdiri, xalqimiz, millatimiz taqdiri muhtaram muallimlarimizga bog'liq ekanini hech kim hech qachon inkor qilolmaydi.